Assalamu alaykum aziz qarindoshlarım. Analik hayat kanalına hoş geldinglar. Bugün dersimizin davamı 9. ders. Özgürüş siz o'ylagandek başlanmaydı. Paqa tunji qatim o'zining masalasini emas, o'zining kuchini ko'rishga boshladi. Undaqda qadrli do'stlar, bugün dersimizni boshlashdan burun men sizlardan mundaq bir savolni so'rab boqay. Özgürüş degan nima? Balkim siz bu savolni anglagandan keyin buningga nachar odatni tashlash deb javob berishingiz mumkin. Va yoki yangi hayot boshlash deb javob berishingiz mumkin. Lekin bizga bu yerda psixolog özgürüş degan hukmga mundaq javob berdi. Özgürüş deganimiz boshqacha odam bo'lish emas, balki o'zingizning haqiqiy kimligini tunish degandan iborat deydi. Bugungi darsimiz dal mushu haqda bo'ladi. Undaqda kitobimizga qarab boqaylik. Paqa bu qatim psixologning ishxonasiga kirganda burunqidek beshin tuvan selib kirmadi. Onun qadimi osti bo'lsa-mu, ishonchlik edi. Psixolog Paqaga kulimsirab so'radi. "Ha Paqa, qanday o'zgarishlarni sezding?" deb. Paqa bir oz o'ylandi. Shuni andan keyin masalalarim tex tugimadi, lekin men ulardan qo'rqmaydigan bo'lib qoldim deb javob berdi. Psixologning chiroyida rozi bo'lish ifodasi paydo bo'ldi. Undaqda do'stlar, bu yerda biz bir narsaga diqqat qilaylik. Psixolog Paqadan so'raganda Paqa shunday javob berdiki, biz Paqaning javobi orqali Paqaning texi masalalarning tugamaganligini bildik. Lekin bu yerdagi masala, bu yerdagi ish Paqa o'zgaribdi. Hayotimizda biz doim mushundaq. Ya'ni baxt deganlik bizda butunlay masalaning yo'q bo'lishi deganlik emas. Balki bizning masalaga qarash usulimizning o'zgarishidir. Undaqda biz darsimizning kelgan kitobimizning keyinini ko'rib o'taylik. Psixolog ustaldagi kichik bir o'simlikni Paqaga ko'rsatib, uning yengili ko'kirib chiqqan yupurmoqini ko'rsatib turib mundaq dedi. Paqa, bu o'simlik har kuni o'syotidi. Lekin u o'zining o'sayotganligini his qilolmaydi dedi. Paqa kulib qo'ydi. Psixolog so'zini davomlashtirib, biz insonlarni dal mushunga o'xshaymiz. Ya'ni haqiqiy o'zgarish ko'pincha osti bo'ladi. Shunga kishilar o'zlarining o'zgarganligini sezmay qoladi deydi. Undaqda biz buning uchun hayotimizdan bir misol olib ko'raylik. Masalan, bir odam chiniqishni boshladi, ya'ni badan chiniq turib muskul chiqadi deylik, bodybuilder demdoq. Bu odam birinchi kuni mashqini tugatib kelib, aynakda o'zini ko'rdi, lekin hech qanday o'zgarishni his qilmadi. Bir hafta o'tgandan keyin yana aynakka qarab edi, ya'ni o'zida hech qanday o'zgarishni bayqamadi. Shuning bilan u umidsizlik ketishi mumkin. Lekin 3 oy o'tgandan keyin uning atrofidagi uni tunuydigan do'stlari, uni tunuydigan kishilar, "Voy, sening badaning o'zgarib ketibdi-ku" deyishi mumkin. Shunga o'xshash ruhiy o'zgarishmo mushunda bo'ladi. U bir kechada o'zgarmaydi. O'zgarish asta-asta bo'ladi. Undaqda
turmuşimizdan yana bir misal alaylik. Biz bu darslarda uchrashishdan ilgari balkim boshqalardan bir tanqid anglagan bo'lsak yoki boshqalardan bir ayiblanishni, yaxshi ko'rilmaslikni anglagan bo'lsak, bir haftalarcha shu gap esimizdan chiqmay, bizni bearam qilib, doim shu gapni eslab yurgan bo'lishimiz mumkin. Hamda biz bir necha haftalik shu darslarni tushunish orqali balkim bizda mundaq o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni yana o'xshash boshqalarningki ayblashib uchirgan vaqtimizda bir qancha minut o'tgandan keyin men bu fikrdan nimani o'rganalayman deb o'ylaydigan bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Bu qarmoqqa kichik o'zgarishlar ko'rindi. Amaliyotda hayotimizdagi cho'ng bir burilishdan iborat. Undaqda biz yana kitobimizning davomiga qarab boqaylik. Psixolog paqa qarab mundaq deydi. Paqa, sen burun masalalaringdan qochib yuratding. Hozir uningga yuzini alaydigan, qarayalaydigan bo'lsan. Mana bu sening o'zgarishingdir deydi. Paqa asta kuldi. O tunji qitim o'zida kamchilikni ham emas, balki o'zidagi o'sishni ko'rishga boshlagan edi. Undaqda biz do'stlar mishada yana bir o'yinni boqaylik. Siz burunqi odammi? Bu demakchi o'g'lim, bu darslar bilan uchrashishdan burunqi holatingizga o'xshashmi demakchi. Yoki hamda bu darslarni olgandan keyin ba'zi ishlarga burunqidek inkas qaytarmaydigan bo'lib qoldingizmi? Agar shunday bo'lgan bo'lsa, siz o'zgarishni boshlagan bo'lasiz. Undaqda do'stlar, biz odatimiz bo'yicha bugungi darsdan to'ndikidek mashg'ullaştirdim. Ya'ni bir daftarga mundaq deb yozing. Men bu darslarni olgandan keyin menda paydo bo'lgan 3 yaxshi o'zgarish deb yozing. Ular cho'ng bir o'zgarishlar bo'lish shart emas. Masalan, ochig'imni tezroq besib oladigan bo'ldim. Yoki yo'q deyalaydigan bo'ldim. Va yoki xatolikdan burunqidek qo'rqmaydigan bo'ldim degandek. Shunday kichik o'zgarishlar hayotimizningki cho'ng o'zgarishiga yo'l hozirlab beradi. Shuning bilan bizning bu qatimliq darsimiz mishada oxirlashdi. Bugungi darsimizni xulosalab o'tsak, bugun psixolog bizga mundaq darsni o'rgatdi. Ya'ni o'zgarish degan boshqacha odamga aylanish emas. O'zingizning haqiqiy kuchini asta-asta bayqashingizdan iborat deydi. O'sish har kuni ko'zga ko'rinmaydi. Ammo bir kuni keyningizga qarasangiz, qanchalik yo'l manganligingizni his qila olasiz dedi. Undaqda do'stlar, bugungi dars shuni bilan oxirlashdi. Hamda biz kelarki soatlik darsda, ya'ni 10-dars paqa bilan psixologning paqaning maslahat berish safari oxirlashishga qadam qo'ygan mazgilini so'zlaymiz. Ya'ni bu yerda psixolog paqadan eng oxirgi bir savolni so'raydi. Agar endi sen mening qishimga kelmasang, o'z hayotingni o'zing boshqara olasanmi? deydi. Bu savol paqaning haqiqiy mustaqillikka yetib-yetilmaganligini sinaydigan eng oxirgi sinoq bo'ladi. Undaqda do'stlar, agar darsimizning davomiga qiziqsangiz, diqqatinglar kelar qatimliq darsimizda bo'lsin.
Әмсә келер қытымлық дәрісімгіче Allah'a amanet.